Ovsinjon, bankani sindirishga sindirib qo'yib, yig'ishtirib qo'ymabsiz-da. Voy, Krisa buvani ovsin. Shu banka singuncha tishingiz sinsa bo'lmasmi deb baqirmang, hech kim eshitmasin. Olib keling, olib keling. Ovsin, shu kirlarni yuvibsiz-da, oyijonni kiyim qolib ketibdi. Har safar ataylab tashlab ketasizmi kirlarni? Voy, xarakter rasvoyim, esimdan chiqib qolibdi-de. Shuni baqirmasdan aytsa bo'ladi-ya. Qalay bo'larkan? Molparosat ovsinim, shuncha ovqatni achitib qo'yibsiz deb masalliqlarni uvol qilib. Sekin. Havo issiq-ku, shunga shunaqa bo'lganda, ey, sekin бардачок ni yoping qani. Kalamush. Dum peshana. Voy, voy, fe, ovsinlarni bodring kallasi. Oyijon sizga idishlarni yuvib qo'ying deb aytgandik-ku, to'g'rimi, oyijon? A shuni yugani ketyapman-ku o'zim. Oyijon hozir. Ilon. Hay, tulkini kopiyasi, bu dazmol qilaman deb Adijonni kiyimlarini dabdala qilibsiz-ku, Adijon? Ha, ichiga olov qilaman shuni, ber, козёл, baqirma. Bu yoqqa yurchi sen, bu yoqqa yur. Kalamush. Ey, menga qara, tuxumbosh, basharangni mijg'lab qo'yaman. Menga qara, kemaga tushgani joni bir. Kelin bo'lib tushdikmi, bir-birimizni ketimizni ochmaylik. Agar oyijon bilib qolsa, ikkalamizni ham ta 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 to'g'rab tashlaydi, tushundingmi? O'zing birinchi boshlading. Bugundan boshlab bir-birimizni aybimizni aytmaylik. Sen borib mehmonxonani tozala, men borib oshxonani tozalayman. Beshta ol. Bir. Yangi oshxonani yig'ishtiraman deb kirgandim. Musullar gilam tagiga supuribsan-ku. O garang kelishdik, ayblarimizni aytmaymiz deb. E, men chidolmayapman men. Men aytmasam turolmayapman. Oyijon, mana o'z gilam tagiga. Ko'chaga chiqma birortang. Ona, nima bo'ldi sizga? Quyosh bilan urushdim. Tovuqni qaytar, kattaxonadan chiqib ketdi. Bo'ldi, hozir qaytaraman. Oftobga chiqmasin, qara. Ona, ushladim tovuqni, lekin quyoshga chiqib ketdi, grill bo'lib qoldi bu. Jim. Xo'p, sous qil, yevoramiz. Hozir men sizlarga tuxum pishirib beraman. Gaz yo'q-ku uni. Gaz nimaga? Mana. Ma, tarelkani olib kel. Hozir men sizlarga shashlik zo'rini qilib beraman. Dada, ko'mir yo'q aymi? Ha, ko'mir kerak yo'q, mana. Yo, Ko'r qani buni. Pishibdi. Mana uya. Voy, Jekson. Qaravor. Ha? Bratishka, bitta yaxtak suv tashkil qil, yondirdi-ku. Hozir? Mana, mana yaxtay suv, mana. Oling. Ye, rahmat. Maykan, hech bacham yuvaman. Ha ya? Aya, nima keragi bor, issiq ekan. Jantar, Bo'ldi. qani? Ana endi bir xil bo'lding. Bor, o'ynaver. To, dadam aytdilar, ketmanimiz olib chiqib berar ekansiz. San kimsan, dadang kim? Man qaramni to'g'rini o'g'irlarman, issiqqa so'rib yurma o'zimni. Olib chiqing. Ma, ketmaning ham quyoshga ekan. Uf, havo ham kuydirdi-da. Yo, qara, холодильник ka suv qo'yganim bu yoqda kirib qolibdi. Bitta berchi. Ma, Vo, qaynayotibdi-ku buning. Ey, yur, tarvuz kesdilar. Mana bo'ra bo'lmasa. Aa, issiq, issiq. Oh, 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 oh. Yonaman, yonaman, olov bo'lib yonaman. O bitliqi, krossovkamni yesh, ming marta aytganman kiyma deb. Bolaga qarab kerak, beraman shu sassiq patinkangda. Bu yoqqa kiy dedim. E, mani maykam kim kiydi? Mana, shumi futbolka? Просто seni futbolkang kengda katta dovcha terishga zo'r aka. Yecha istingdan. Ay, yechaman. Hey! Mandan kiyim ko'rmadilaringmi? Dildora aka, yangi koptok yasadim, o'ynaymiz. Bor yo'qol, vaqtim yo'q mani. Shkopda yo'q, oyog'imda yo'q. Солнышко, носки. E, men or sasam narsaga hech kim o'ynagani yo'q. Kuchga kerakmi u? Nimasi sassu? Ey Shahlo, nimaga tuflimni orqasini bosib kiyapsan? Akillama, choydamlab kelay, beraman shu qiyshiq tuflingda. Hali shunaqami? Bemalol bosib kiyaver. Shu seniki. Mana. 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 E, qo'shni, ketmonlaringiz kerak edi, qo'shni. Mana. Mana qanday? Yoqyaptimi? Ne astag'firullah. Yo, to'ba, to'ba. Yo, Rajab tog'a, siz noto'g'ri tushundingiz. E, kim o? Kim uraman? Uraman. Aka, bitta ko'ylaklardan berib turinglar, maktabga sahna ko'rishga kerak edi. Mana bo'lar ekan odam qo'shib so'rasa. E, bor olib chiq. Сию минуту. Солнышко, yangi kolleksiyadan. Olib kel. Mana. Ma. Rahmat aka. Men ko'ylagingni rahmat. Arzimaydi. Nima qildingiz buni, Солнышко? Sahna ko'rinishi kerak dedim-ku, maktabda shu bilan o'ynadim-da, ana tuxumni yoradi boshiga. O'sha joyi. Vaqti тупой, bu yoqqa kel. Qo'rqib ketdim. Qo'shni qishloq bilan 9 ga 11 futbol o'ynaymiz. Tushunyapsanmi? Sen himoyada turasan. Men hujumda. Yo'q, man вратарь Ey. bo'lay. Ketdingga qoq, ey. Tushunmadim, meni спортивка mmi? Yo'q aka, mani спортивка m. Lekin manikiga o'xshamaydi. Sen bittaqa jonimga tegding. To'xta. Kiyma ikkinchi спортивка mmi? Ketdan dabdalasi chiqib ket, kiyma boshqa. Yaxshi qoling krossovka. Yo'qolaring, yo'llaring, tiqvollaring, kiyimlaringni bitib o'tadi, aytib qo'yay, chala bosib ket hammang. Shahlo to'xta, yana oyoq kiyimim kiydingmi? A bitta oyoq kiyimga shunchami? Singlim kiysang kiyaver, просто oyog'im terlaydi. Ha, oyog'ing terlaydimi? Unda mana senga aka ekodiray. Oyog'ingni yaxshilab yuvib, quruq oyog'ingga sepgin, 7 kun umuman terlatmaydi. Agar kuchli terlasang, bunisidan sep, o'rtacha terlasa bunisidan sep. Qani yotchi, братишка. Ma. Любой aptekadan kirib so'rasang bo'ladi. Ha, amaki keling, tinchlikmi? Ha, Sigirlarimiz kecha kiyimni olgandi, maragacha bor edi bitta. Shu berish niyati bormi yo'qmi uni? Nima qilishim kerak? Kiyimlarni yechib oldinglar-ku. Endi amaki singlim sal sho'xda. Qani, keling ichkariga. Ey, yiqil. Keling. Keling endi. Hey, kelin, bugun dugonalarim keladi mehmonga kelin ko'rgani. Palbatet qilib qo'ymang, sizni rosa maqtaganman. Stolni qimmat-qimmat mahsulotlar bilan yasating. Ana yangi olib kelgan soklaringizni qo'ying. Dugonalarim ichidan kiyib bo'lsin deyman-da, hammasi gapirsin menikiga kelganini, stolimni dahshatligini ko'rib qo'ysin. Bo'ldi, oyijon, hammasi zo'r bo'ladi, xavotir olmang. Taqillat qani? Shahlo, biz keldik. Bildik, kirlaring. Ha, onglar qani? Olyapmiz. Kelin, ichishga bir narsa olib kelingda. Xo'p bo'ladi, oyijon. Xush kelibsizlar. Nima bu? Oyijon, endi o'rtoqlarim zamonaviy yangicha ayollar deganingizga choy ham olib kiramanmi deb tabiiy mevalardan siqib chiqarilgan sokni olib kirdim. Hozir choy o'rniga sok ichish модный. Shunaqami? Dugonalar olinglar sokdan, meni kelinim shunaqada zamonaviy. Boring endi pishirgan ovqatlaringizni olib keling. Oyijon, sizlarni qomatiga qarab yuradigan ayollar deganlari uchun sizlarni dietada deb o'yladim. Yog'li, og'ir ovqatlar yemaysizlar deb o'ylab, sizlarga легкий va shunaqa зеленый salat qildim. To'ppa-to'g'ri aytibdilar. Yana sok quyib beraymi? Bemalol ichaveringlar, tarkibida shakar yo'q bo'lgani uchun qomatinglar umuman buzmaydi. Ha, shu, kelinim maladesda meni o'ylaydi. Har kuni shunaqa salatlar yeymiz, umuman ximikatlar yemaymiz. Voy kelin, nima qilyapsiz? Hozir urib yuboraman sizni. Bu xotinlar salat nimaligini bilmaydi. Bular go'shtni yeb ketida yog'ni ichadigan xotinlar. Salat qilib keldingiz, asabimga tegib. Ana 10 ta qo'y so'yib qozon kabob qildingiz-ku, o'shandan olib keling. Oyijon, sizlarga свежий. O, ana, yashang, qo'ying qani, xijolat bo'lmang, boplabsiz. Endi biz hozir yog'li ovqatlar yedikda, bu hazm bo'lsin deb olib keldingizmi buni? Yashang, bizni kelin shunday meva, zelen salatlar bilan mehmon kutadi. Yaqinda 3 mahal suv ichmasak bo'ldi, a? Sok deyin oyijon, sok bu. Hozir Gapga kelib ham och ketamiz. Shunaqasi ham bo'lar ekan, man yuring. Bular. Men kelyapman. Aka belimga tushdingiz. Ay. Solishka, og'irsiz lekin men chidayman. Ha, molga o'xshamaydiganlar. Eshakdek bo'lib eshak minda o'ynashmi? Hammangni eshak qilaman. Men kelishga qoch. Nonim pishdi, endi sotib olasan. Non kerak emas, menga tort kerak. Mayli, 5 taga beraman. Ikkita pul. Oshmasin. Jumong. Rollarda Il Guk Song, Hye Jin Han, Seng Soo Kim, Gwang Ryul Chun. Statsiona o'qni ber. Xo'p bo'ladi, Jumon. Ot. Men hayumosiman, ko'zimni yumib otaman. Men enangni eriman. Hozir hammangga otaman, tushundingmi? Jumong jumongiz. Hammangni chumong chiqib yotdi, kap ketib. Uyatmasmi? Mana o'yin o'ynab. Tilarimni chiroyli qilib qilgin, xo'p? Sochimni yurib. Ey, qachang yelimdan ey, molga berishim kerak mana uni. Nima buni boshingdagi? Как раз mol maza qilib yeydi. Ber. Ey, qay. Hojam, mayillik bilan otaman. O'shani tagingni. O'chib ketmasin. Joningga ye, nima qilyapsizlar ona qizlarim tepada? Olma o'g'irlayapmiz. O'g'irlik yaxshi emas, yuringlar, undan ko'ra мороженое beraman. Мороженое. Akalar, мороженое berayotgan ketdi. Yo, onangni emgurlar. Nima qilyapsizlar, o'g'rivachchalar? Ha.